Xo'p, demak, men Ayubxonman. Sizlar bilan bugun Pokrelo do'konini qisqacha обзор qilib beramiz. Xo'p, birinchi bo'lib pakevonlarimiz, ba'da ranglari bor, sochiqlarimiz. Bemalol diqqat bilan e'tibor berib, matolarini, sifatlarini bemalol tanishib chiqamiz. Buni nimalari, materiallari XB satin bo'ladi. Razmerlari katta 2 2 30, pastillari ham katta yevro razmer hisoblanadi. Narxi 190 ming. Arzon qilib yuborilgan narxi. Soch pakevonlari bu tomonda. Keyin shuni bemalol ko'rib tomosha qila olasiz. 365 mingdan yangi pakevonlar. Har xil turdagi ranglari bor. Bu 190 minglik pakevonlarimiz. Keyin baqa kechalarimiz. Bunaqa barashka yangiliklarimizga ham e'tibor beringlar. Xitoydan keltirilgan, Xitoy tovar, original toza ishlar. Ranglari bor. Keyin bu ishlab chiqarish ishlar bas. Bemalol etiketkalarga e'tibor berib, mahsulotni sifatiga e'tibor bersalaring, narxi juda qimmat bo'lmaydi bunaqa narsalarni. Bir kishilik ranglari bor. Kimga xohlasa kelib tanlab oladi. Yoqqan bo'lsa like, podpiska qoldiramiz. Ko'rishganda ko'rishguncha.